Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dajesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Andijon viloyatining barcha hududlarida muntazam ravishda odamlar va hayvonlarning sog'lig'i uchun xavf tug'diradigan kasalliklar tarqalishini oldini olish, epizodik va epidemik vaziyatni barqarorlashtirish borasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, karantin tadbirlarini ta'minlash guruhi, viloyat veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish boshqarmasi hamda boshqa mutasaddi idora xodimlari bilan hamkorlikda keng qamrovli profilaktik tushuntirish ishlari amalga oshirilmoqda. Xususan Andijon shahrida faoliyat yuritayotgan yangi bozor dehqon bozorida hamkorlikda o'tkazilgan profilaktik tadbir davomida go'sht, tuxum va sut mahsulotlari, uy sharoitida tayyorlangan turli xil tuzlama mahsulotlari bilan savdo qilayotgan tadbirkorlar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazilib, aholiga sifatli oziq-ovqat mahsulotlarini tegishli tartibda belgilangan joylarda sotishlari haqida ogohlantirish ishlari olib borildi. Hamkorlikda olib borilayotgan bu kabi profilaktik tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad bozorlarda oziq-ovqat mahsulotlarining sifati va xavfsizligini ta'minlash hamda ushbu mahsulotlarni aholi vakillariga belgilangan me'yor talablari asosida yetib borishiga ko'maklashishdan iboratdir. Hozirda bu boradagi ishlar davom ettirilmoqda. Shahrixon tumani ichki ishlar bo'limi profilaktika katta inspektori Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga bildirgi bilan murojaat qilib, unda shu yilning 5-sentyabr kuni Qoradori 2024 keng qamrovli profilaktik tadbirining 2-chi bosqichi davomida Shahrixon tumanida yashovchi fuqaro tomonidan yashash xonadonida marixuana giyohvandlik o'simligini parvarishlab, uni quritib saqlab kelayotganlik holatini aniqlab, unga nisbatan tegishli hujjatlarni rasmiylashtirganlik fuqaro yuqoridagi holat bo'yicha chora ko'rmaslik va to'plangan hujjatlarni yo'q qilib yuborish evaziga xodimga pora sifatida pul taklif etayotganligini, unga bu borada bir necha marotaba pora berish jinoyat ekanligini tushuntirishiga qaramasdan ushbu niyatidan qaytmayotganligini bildirib, holat yuzasidan qonuniy chora ko'rilishini so'ragan. Shunga asosan joriy yilning 7-sentyabr kuni Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi, viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi hamda departamentning Andijon viloyati boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazilib, fuqaro unga nisbatan rasmiylashtirilgan hujjatlarni bosta-bosta qilib yuborish evaziga profilaktika inspektoriga 300 AQSh dollari va 1 million 120 ming so'm pullarni pora sifatida bergan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda barcha fuqarolarni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211-moddasida pora berish jinoyati uchun 10 yildan 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishidan ogohlikka chaqiramiz. 25-oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni hamda O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar organlari tashkil etilganligining 33 yilligi bayrami munosabati bilan joylarda tantanali tadbirlar davom etmoqda. Xuddi shunday bayram tadbiri Bo'ston tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari uchun ham tashkil etildi. Tadbirda Bo'ston tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i hamda boshqa mutasaddilar so'zga chiqib, bugungi kunda xalqimizning turmush darajasining yuksalishi hamda yurtimiz fuqarolarining farovon hayot kechirishlarida ichki ishlar organlari xodimlarining alohida xizmatlari bor ekanligini e'tirof etishib, jamiyatimizda tinchlik va osoyishtalikni mustahkamlash yo'lida zahmatli xizmat olib borayotgan soha xodimlariga mustahkam sog'lik va yangi muvaffaqiyatlar tilandi. Shundan so'ng tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash hamda fuqarolarning qonuniy manfaatlarini himoya qilishda alohida namuna ko'rsatib kelayotgan bir guruh xodimlarga tashakkurnoma va bayram sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Bundan tashqari o'z oromi va tinchidan kechib, yurtimizdagi osuda hayotni ta'minlashga o'z hissasini qo'shib kelayotgan 4 nafar ichki ishlar xodimlarining zahmatli mehnatlari alohida e'tirof etilgan holda ularni nafaqaga kuzatish marosimi ham bo'lib o'tdi. Bayram tadbiri taniqli san'atkorlarning go'zal kuy qo'shiqlari ostida barchaga ko'tarinki kayfiyat ulashdi.
O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 30 oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi tegishli farmoni ijrosini ta'minlash hamda sambo sport turini ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida yanada ommalashtirish maqsadida Andijon viloyatida Ichki ishlar vazirligi tarkibiy va hududiy bo'linmalari terma jamoalari o'rtasida sportning sambo va jangovar sambo turlari bo'yicha Ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasiga start berildi. Sambo sporti insonda axloqiy, irodaviy va har tomonlama jismoniy rivojlanish, epchillik, kuch, chidamlilikni oshirish, taktik tafakkurni rivojlantirish, vatanparvarlik fazilatlarini shakllantirishda samarali vosita sifatida qaralib kelinadi. Ma'lumot o'rinda 31 oktyabrdan 4 noyabr kuniga qadar o'tkaziladigan musobaqada Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahri bosqichi chempionatlarida g'olib va sovrindor bo'lgan 252 yaqin sportchilar 7 vaznda kurash olib boradilar. Ichki ishlar vazirligi tarkibiy tuzilmalari va hududiy bo'linmalari shaxsiy tarkibini jismoniy tarbiya va sport bilan muntazam shug'ullanishga jalb qilish natijasida ular o'rtasida sog'lom turmush tarzini shakllantirish, sambo sport turi bo'yicha sportchilarning mahorat darajasini oshirish, kuchlilarni aniqlash hamda g'olib va sovrindor bo'lgan xodimlar orasidan Ichki ishlar vazirligi terma jamoasini shakllantirish maqsadlariga qaratilgan musobaqa qizg'in sur'atlarda davom etmoqda. Ichki ishlar vazirining ichki ishlar organlari ma'naviy ma'rifiy xizmati faoliyatini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 400-chi sonli buyruq talablari asosida bugun 2 noyabr kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi tashkil etildi. Kun tartibi bo'yicha dastlab Andijon davlat universiteti O'zbekiston tarixi kafedrasi o'qituvchisi Rasuljon Abdurasulov tomonidan jahon tamadduni rivojida Mirzo Ulug'bekning o'rni mavzusida ma'ruza qilinib, Temuriylar davlatining hukmdori, davlat arbobi, buyuk astronom va matematik Mirzo Ulug'bekning jahon ilm-fan rivojiga qo'shgan hissasi to'g'risida atroflicha ma'lumotlar yetkazildi. Shuningdek, xodimlarning xalq tinchligi va fuqarolarning farovon turmush kechirishlarini ta'minlash yo'lida olib borayotgan zahmatli xizmatlarining muhimligi, oilaning muqaddasligi to'g'risida Andijon Said Muhiddin Maxtum o'rta maxsus islom bilim yurti mudarrisi Nodirbek Jamolov tomonidan hayotiy misollar yordamida batafsil tushunchalar berildi. Bundan tashqari, diniy ekstremizm va terrorizm bilan bog'liq jinoyatlarni oldini olish va ushbu turdagi jinoyatlarning huquqiy oqibatlari xususida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi Tergov boshqarmasi mas'ul xodimi tomonidan kerakli ma'lumotlar taqdim etildi. Ma'rifat soati davomida boshqarma boshqarmasining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan xodimlar o'rtasida qonunchilik va xizmat intizomini mustahkamlash yo'nalishida amalga oshirilayotgan ishlar hamda yo'l qo'yilgan kamchiliklar tahlillar asosida muhokama qilinib, aniq vazifa va chora-tadbirlar belgilandi. Ma'rifat soati so'ngida xodimlar e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahlilli ko'rsatuvi namoyish etildi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.